Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi. Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 11 yanvar 2018-yil. AQSh prezidenti Donald Tramp Shimoliy Koreya bilan o'zi lozim topgan paytda muloqot qilishga tayyor ekanini bildirmoqda. Tramp chorshanba kuni Janubiy Koreya prezidenti Moon Jae-in bilan telefonda gaplashgan. Oq uyning ma'lum qilishicha, ikki rahbar Shimoliy Koreyaga qattiq bosim qo'yishda davom etish muhimligini ta'kidlagan. Tramp kuch orqali tinchlikni o'rnatish usuli samara berishidan umidvor. We have certainly problems with Shimoliy Koreya bilan ba'zi muammolarimiz borligi aniq, biroq ayni damda yaxshi muzokaralar ketmoqda. Shijoat bor, dedi Tramp. Janubiy Koreyaga ko'ra, Tramp muzokara paytida harbiy harakatlar bo'lmasligini aytgan. Shu hafta Shimoliy va Janubiy Koreya rasmiylari 2015 yil dekabrdan beri ilk bor yuzma-yuz gaplashgan. Muloqot paytida Pxenyan qo'shni mamlakatda bo'ladigan Olimpiya o'yinlariga sportchilarni yuborishini ma'lum qilgan. Oq uyning bildirishicha, vitse-prezident Mayk Pens boshchiligidagi AQSh hukumati delegatsiyasi ham musobaqalarni tomosha qilish uchun Janubiy Koreyaga boradi. Yordan daryosining g'arbiy sohilida falastinlik bir odam Nablus shahri yaqinida yashovchi yahudiyni otib ketganidan so'ng isroilliklar o'ch olishga chaqirmoqda. Falastinliklar g'arbiy sohilni bo'lajak davlatining bir qismi deb biladi va yahudiylarning u yerda joylashishiga qarshi. Isroil askarlari hududda nazorat punktlari o'rnatib, Nablus atrofidagi falastinliklar yashovchi qishloqlarni o'rab olgan. AQShning Isroildagi elchisi David Freemanning aytishicha, qurbon bo'lgan yahudiy falastinlik terrorchilar qo'lidan o'lgan. Tunisda narx-navo va soliqlarning ko'tarilganidan norozi aholi 3 kundan beri namoyish qilmoqda. Odamlar hukumat qabul qilgan yangi byudjetga ham qarshi. Ichki ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, politsiya 200 dan ziyod odamni hibsga olgan. Politsiya bilan to'qnashuvda bir namoyishchi o'lgan, o'nlab posbon jarohat olgan. Davlat g'aznasi bo'shab qolayotgani natijasida hukumat narxlarni ko'tarishga majbur bo'ldi. Avtomobil, telefon va internetdan foydalanishga soliqlar oshirilgan. Tanqidchilarga ko'ra, yangi choralar aholining o'rta va quyi qatlamini og'ir ahvolga soldi. AQSh g'arbidagi Kaliforniya shtatida suvning keskin ko'tarilishi oqibatida yuz bergan toshqinlar va yer ko'chishidan 17 odam o'lgan. Los-Anjelesdan shimolda joylashgan hududdagi uylar vayron bo'lgan. Qutqaruvchilar bedarak ketgan 13 odamni qidirmoqda. Mahalliy shtat va federal agentliklar yordamga muhtoj fuqarolar bilan shug'ullanmoqda. O'tgan oy ro'y bergan yong'inlar natijasida qirlarda daraxt va boshqa o'simliklar nobud bo'lib, yer ko'chishi osonlashdi. It is a massive operation that we have underway. Qidiruv va qutqaruv ishlari davom etmoqda. Tiklanish ishlari oson kechmaydi, dedi Santa Barbara grafligi politsiya sherifi Bill Brown. Qidiruv ishlariga vertolyotlar va maxsus itlar jalb etilgan. Uydan chiqolmay qolgan odamlarga yordam berilmoqda. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Vashingtondan men Odil Ro'zaliyev. Xayr, salomat bo'ling.